qadimgi merosimizga e'tibor unchalik berilmasdi tomoshabinni jalb qilish kerak prezident nomiga bir endi xat yozdim balki men xato qilayotgandirman meni nazarimda mustaqil televideniya bo'lmaydi biza chimildiqdan chiqdikmi yo'qmi u kanal yaxshi bu kanal yaxshi deyolmayman reklamadan sal o'zimizni chetlashib o'tamiz toza demokratiya hech qayerda yo'q yangi avlod kelyapti pillyonka yetdimi ishqilib o'zbekistonda madaniy merosni tiklash va asrashga qaratilgan harakatlar muzeylarning hozirgi faoliyati shuningdek o'zbekistonda bosma ommaviy axborot vositalarining kelajagi bor yoki yo'qligi hamda onlayn nashrlarga munosabat bugun umuman mana shu mavzularda moziydan sado jurnali bosh muharriri zafar abdullayevich bilan suhbatlashamiz zafar aka assalomu alaykum studiyamizga xush kelibsiz rahmat zafar <laughs> aka birinchi savoldan boshlasam bugungi kunda o'zbekistonda madaniy merosni asrash va tiklashga oid islohotlarni shaxsan qanday baholaysiz endi avvalo bir narsani ta'kidlash kerakki bizni yurtimiz <imitation> har qadami o'zi meros madaniy meros chunki endi albatta <imitation> <imitation> hamma mamlakatlarda <imitation> o'zini tarixi o'zini madaniy tarixiy ma'naviy merosi bor ular qadrlaydi lekin o'zbekistonni <imitation> nihoyatda boy merosi chunki o'sha qadimdan to keyingi o'rta asrlargacha juda bir katta ko'lamdagi turli sohalarga oid merosimiz bor men bu merosni bir ummonga o'xshatmoqchiman va o'sha qadimshunoslar bormi arxeolog deymiz yo masalan san'atshunoslar osha san'at tarixi badiiy merosimiz bo'yicha mutaxassislar yo sharqshunoslar yo masalan umuman tarixchilar tilshunoslar ha? o'zim elshunoslar er etnograflar ularni g'avozlarga o'xshataman chunki o'sha uşa... juda boy madaniy tarixiy madaniy merosimizdan ham ma'naviy merosimizdan o'sha durdonalarni topib ularni tasnofu tahlil qilib xalqimizga va umuman bugungi zamon odamlariga taqdim etayotgan ekan bu katta ham sharafli ham ma'lum darajada qahramonlik va shu bilan birga e, bu qila klien, ishlar o'zi aslida bizni biz hozir mana huquqiy ochiq fuqarolik zamonaviy davlat jamiyat tuzyapmiz endi buni negizida albatta e, ijtimoiy tafakkur rivojlanishi kerak va bu tafakkurni jamiyat tafakkurini dunyoqarashini tarbiyalovchi eng asosiy manba bu bizni tariximiz va madaniy merosimiz endi bu e, bitta narsani men yana ay aytishim kerak oxirgi yillarda taxminan madaniyatimiz madaniy meros muzeylar e, moddiy va nomoddiy e, yodgorliklarni muhofaza qilish ulardan foydalanish bo'yicha Birini, bir qator qa, qonunlar qabul qilindi va ayniqsa bizni yurtboshimizni farmon qarorlari 30 dan ortiq oxirgi mana shu 5 6 yil ichida 30 dan ortiq juda e, e, muhim qaror va farmonlar qabul qilindiki bu shu sohani rivojlanishiga o'zini juda e, sezarli darajada namoyon bo'lyapti amaliyotda va bitta narsani men hozir yana urg'u bermoqchiman ilgarilar ham qonunlar qabul qilinardi yo farmonlar qabul qilinardi lekin mujassam emas alohida bir turkumlarmi yo sohalar bo'yicha qabul qilinardi bugungi kunda kelib mana masalan prezidentimizni madaniyatimizni yana rivojlantirish bo'yicha konsepsiyani tasdiqlash bo'yicha farmon qarorlari qaysi ma'noda butun sohani tizimni yaxlit o'sha isloh qilish va shuni barobarida jamoatchilikni jalb etish va shu shuning bilan mutaxassislarn tayyorlash masalasi ham ko'rilyapti chunki o'sha farmon qarorlarni bajaradigan kim mutaxassislar o'shaning uchun meni nazarimda bugungi kunda biz yangi o'zbekiston qurish nimasiga maqsad qo'ygan ekanmiz va bunga dadil qadamlar qo'yyapmiz ayniqsa mana shu madaniy merosni muhofaza qilish asrash ularni tiklash borasidagi say harakatlar keng ko'lamli islohotlar menimcha shu maqsadga erishishimizga katta poyduvor bo'lib qoladi shekilli tushunarli zafar aka madaniy meros haqida gapirganda avvalo muzeylar faoliyatiga ham to'xtalmasak bo'lmaydi nazarimizda ilgari muzeylar faoliyatiga yetarlicha e'tibor qaratilmagan edi nazarimizda va bugungi kundagi ularni faoliyatini siz qanday baholay olasiz endi savolingizni tushundim va unda ma'lum darajada mantiqu haqiqat bor endi o'tgan davrlarni qoralash ma'nosida emas yo tanqid qilish ma'nosida emas haqiqiy holat to'g'risida gap ketdi haqqoniy holat to'g'risida ilgarilar muzeylar meni nazarimda go'yoki bir nima deydi skladga o'xshagan narsa bo'larda ularda e'tibor berilardi lekin qaysi ma'nodaki faqat o'sha bor osorata bo'ladimi yo biror san'at asari bo'ladimi yo amaliy e, san'at hunarmandchilik buyumlari bo'ladimi o'shalarni bir jamlaydigan joy sifatida qaralardi va onu kallik, e, bizini, e, uni qanchalik bizni jamiyatimizda uning madaniy ma'rifiy e, mohiyati unchalik nima qilmasdi o'sha yakka hokimlik nimasi ideologiyasi doirasida faqat o'sha nima deydi partiya yo hukumat bergan bir maqsadli ko'rgazmalar bo'lardi nim lekin bizni qadimgi merosimizga e'tibor unchalik berilmasdi va o'sha sotsialistik realizmga vobasta bo'lgan asarlar ko'proq tashviqot qilardi hozirgi kunda endi bizni muzeylarimiz bor merosimizni madaniy merosimizni bor bo'ybassi bilan ko'rsatishga harakat qilyapti lekin bu sohada ham hali yetarli darajada ishlar qilinmayapti qaysi ma'nodaki meni nazarimda muzey nafaqat ma'rifiy ko'rgazma bir muassasa sifatida bu ilmiy tadqiqot markazi ham bo'lishi kerak mana bitta misol oxirgi yilda san'at davlat o'zbekiston san'ati muzeyi qoshida hozir nima deydi maxsus ilmiy kengash tashkil etildi unda o'sha san'atshunoslik yo muzeyshunoslik sohasidagi yosh iqtidorli olimlar o'zini o'sha dissertatsiyalarni yoqlash huquqi berildi bu birinchi qadam o'sha muzeylarni nafaqat ko'rgazma va ma'rifiy bir muassasa sifatida balki o'sha ilmiy markaz muzeyshunoslik sohasida nima qilib ilmiy tadqiqotlarni olib borish ikkinchi meni nazarimda qilinajak ishlarimiz bu muzeylarda hozir e, mana biz aytyapmiz bir millionmi necha juda ko'p boyliklar saqlanadi har bir muzeyda yuz ming sakson ming yetti ming asarlar jamlangan e, jamg'armalar lekin ularning e, ayrim boshlashi ekspozitsion nimaga chunki ko'pincha muzeylarda bitta ekspozitsiya qo'yiladi yillab o'sha narsa tomoshabinga havola etilaveradi balki bu yerda meni bu fikrim yangilatish kerak mayli bitta ikkita asar yangi qo'shib o'sha nima qildib chunki tomoshabinni jalb qilish kerak doimiy ravishda yangilanib turishi kerak degan fikrdasiz albatta o'i chunki haqiqat bizni boyligimiz beqiyos uni xalqqa ko'rsatish kerak ikkinchi meni fikrim muzeylar sohasida hozir mana prezidentimizni oxirgi qarorlari bilan muzey faoliyatini yana taim ancha imtiyozlar berildi va masalan o'sha xo'jalik boshqa nima qilib ishlar ruxsat berildi boshqa qildi mana yigirma ikki soatcha faoliyatini ko'rsatish va o'ziga xos o'sha daromad manbalarini belgilash huquqlari berildi ancha nimalar bitta narsani men yana aytmoqchiman o'zimni fikrimni hozir bizar ko'pincha tomoshabinni muzeyga yollashga harakat qilyapmiz lekin meni nazarimda muzey ham tomoshabin tomon harakat qilmoq kerak qanday shaklda mana bitta aytay hozir hamma viloyatlarda qishloq joylarda maktablarni yangi binolar qurildi yangi imkoniyatlari bor zallari bor to'g'rimi u uh -huh. biza o'qigan paxsa devor maktab emasda uh -huh. hammasi ayniqsa o'sha oliy o'quv yurtlarini qanaqa binolar hozir zamonaviy qurilyapti balki o'shalarni vaqtinchalik ko'rgazmalar o'tkazish Hmm. ko'chma ko'rgazmalar tashkil qilish tarafdorisiz ha o'sha o'quv yurtlarida maktab bo'ladimi kollej bo'ladimi universitet bo'ladimi va mayli ixtiyor masalan kelishgan holda o'shalarda nima qilsa har holda muzeylar tomoshabin tomon yura boshlaydida men shuni keyin muzeylar aro ko'rgazmalar almashtirish chunki mana masalan qoraqalpog'iston muzey savetskiy muzeyi masalan surxondaryo har kim ham qoraqalpog'istonga borolmaydi to'g'ri yo' hamma ham masalan termiz arxeologiya muzeyiga bormaydi men bu muzeyni ikkalasini tilga olganim boisi ikkita juda nodir muzey bular hmm. o'rta osiyoda yagona arxeologiya muzeyi saветский endi dunyoga mashhur o'sha avangard nimalar to'plami bilan sovetskiy yig'gan nimalar bilan darvoqi bizni jurnalimiz birinchilar bo'lib ikki ming to'rtinchi yilda o'sha avangard yigirma asr avangard degan albomni chiqarganmiz <Numalar> в т o'shaning uchun meni nazarimda shu muzeylar aro ham ijodiy ko'rgazma nimalarni o'tkazish menimcha maqsadga muvofiq juda yam ajoyib fikrlar zafar aka albatta bu g'oyalarni amalga oshirish uchun kreativ fikrlaydigan kadrlar kerak bo'ladi albatta kadrlar masalasiga qanaqa qaraysiz muzeylar faoliyatida kadrlar yetarlimi kreativ fikrlaydiganlari bormi yoki ular yo'q bo'ladigan bo'lsa yana qanday usullardan foydalanib ularni ko'paytirishga harakat qilish kerak endi kadrlarni nima qilganda men o'zimni o'sha sudyeylik davrlarigaxos xotiramga keldim men universitetni arxeologiya kafedrasini bitirganman o'sha qadmshunoslik bo'yicha biza ikkinchi bosqichdan o'sha turkmanistonga ekspeditsiyaga ketardik ikki oy o'sha hmm. yerda ham o'quv bo'lardi nazariya domlalarimiz borardi biz bilan ular masalan har kecha biza o'sha yig'inlarda mixail gnvich mason kafdriz rahbari katta olim akademik o'sha o'rta osiyo arxeologiya maktabini qadimshunoslik maktabini asoschilaridan biri ahyo g'ulomov borobarida albatta nima qilib shu nimada bizada o'sha yerda kechki nimadan keyin e, albatta ilmiy bir suhbatlar bo'lardi har mavzuda va biza o'sha kunduzgi qilgan ishlarimiz bo'yicha hisobot berardik va har birimiz ma'lum obyektga bog'lanib bog'lanardik o'sha raskop deydi qazma ishlari o'sha obyektlarni yuzasidan nima qildik qanaqa reja deb nima qildik o'shanda bizada ham amaliy dala tajribasi shakllanardi ham fikrlash <laughs> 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 tahlil qilish keyin biza o'sha yonimizdagi raskoplarga bizadan bir ikki yil kattaroq kursdoshlarimiz qilayotgan ishlardan xabar olib ulardan o'rnaq olib yo ularni maslahatini olib va o'sha yerda bizni domlalarimiz qarashib yurardi kelib xabar olardi meni nazarimda shu amaliyot bilan o'quv jarayoni yaqinlashtirish kerak mana hozir prezidentimiz darvoqi shuni aytishim kerak

muzey deyapsiz muzeylarda endi bor mana behzod nomidagi institutda fakultet bor san'atshunos nimalar muzeyshunoslar bo'yicha nima qilinadi lekin meni nazarimda balki men xato qilayotgandirman lekin bevosita muzey faoliyati bilan masalan ikkinchi bosqichdan uchinchi bosqich bilan o'sha talabalar qanchalik <laughs> bog'lanishi men bilmayman lekin menimcha yetarli emas meni nazarim men nima uchun aytaman chunki bir ikkita o'sha jurnal faoliyatimiz yuzasidan endi talabalar ba'zida yosh mutaxsissilar yozishadi maqola men savol beraman borib joyda o'sha muzey anjomlarini yo osoratihalarni ko'rdingizmi ayrim hollarda buni ochiq aytish kerak ayrim nimalar muzeyga bormagan o'shann hmm. uchun meni nazarimda o'sha hozir menimcha barcha viloyat oliy o'quv yurtlarida san'atshunoslik bo'limlari bor va barcha viloyat o'sha oliy o'quv yurtlari e, tashkil etilgan va san'atshunoslikyo tarix yo masalan adabiyot elshunoslik yo'nalishi bo'yicha o'quv uh, nimalari bo'limlari ochilgan nima qilib ularda o'sha muzey bilan o'sha joydagi muzey bilan qanchalik yaqin aloqadorligi chunki mana ikkinchi bosqichdanmi yo masalan eng kamida ikkinchi bosqichdan o'sha talabalarga o'sha joydagi muzey ayrim u yoqda boy meros ham qo'lyozma bor ham o'sha xalq amaliy san'at durdonalari bor ham arxeologiya qadimshunoslik atiqlari bor o'rta osiyo o'rta asrlarga oid yodgorliklar mavjud tepaliklar mavjud o'shalarni masalan mavzusini topshirish mumkin kurs kursovoy ish deyishadiyu hmm. o'sha nima qilib balki shunaqa o'shanda menimcha ularni ham ilmiy qiziqishi yo'nalishi shakllanishi mumkin hmm. ham o'sha yozish va bevosita o'sha predmet deymiz endi o'sha hmm. nimalar bilan ishlash qobiliyati yo tajribasi bo'ladi hmm. hmm. demak hozirgi kadrlardan bir muncha ko'nglingiz to'q emas endi e, to'g'risini aytsam bilasizmi iqtidorli nimalar ko'p lekin ularga qandaydir mana hali men nima uchun esladim o'zimda bizga bizni domlalarimiz rahbarlarimiz avvalambor mixhail gvih mason akademik meni masalan o'zimni qiziqishim yo masalan qobiliyatim yuzasidan meni ko'proq o'sha qidiruv ishlariga yo'naltirgandi mm -hmm. keyin mana galina anatolevna Pugachenko meni bevosita rahbarim bo'lgan mm -hmm. o'qishdan keyin u kishi ham meni o'sha nimamni qiziqishim va tabiatimni nima qilib hisobga olib u kishi ham o'sha arxеологичеsский разведка qidiruv ishlariga ko'proq bog'lantirib yangi obyektlarni qidirib o'shalarni qazish nimalarida nima qildim surxondaryoda yigirma yil men masalan ishladim galina anatolyevna rahbarligida o'sha yerda qizilch qizilcha va talashgan qadm bronza va ilk temur davrlariga oid yodgorliklarni topdik edvard vasilyvich bilan birga biza o'sha surxondaryoni arxeologik xartasini tuzdik kitob chiqartirdik birga nima qilib o'sha surxondaryo undan keyin mana sakkiz yil afg'onistonda ishladim o'sha janubiy e, deymiz bizaniki shimoliy bakteriya surxondaryo vahoi u yoq daryoni narigi qirg'og'i janubiy bakteriya o'sha yerda sakkiz yil davomida o'sha shimoliy afg'oniston arxeologikastasini nima qili bir qator yodgorliklar odi men demoqchimanki rax, ilmiy rahbarlarga ham vobasta bu qanchalik o'sha qo'l ostidagi shogirdiga ya, yaxshi va to'g'ri yo'nalishni belgilab ber lekin asosiy meni fikrim o'quv nazariya bilan amaliyotni bog'lantirish kerak shu hmm. o'shaning hmm. uchun bu borada menimcha endi ishlar boshlanayotgandir lekin hali yetarli emas shu nuqtai nazardan meni fikrim lekin aytishim kerak hozir mana bizga nisbatan bugungi kundagi san'atshunos deymizmi muzeyshunos deymizmi ijtimoiy fanlarni olaylik hozirgi yoshlarni axborot manbalari bizga nisbatan nihoyatda keng va o'shaning uchun bularni imkoniyatlari keng bo'lganligi bois talabam. ham jiddiyroq bo'lishi kerak va meni xursand qilayotgan bitta yo'nalish tendensiya hozirgi ijtimoiy fanlarda bizani hozirgi kundagi tadqiqotchilarimiz menga ma'qul bo'lgan o'sha yondashuv birlamchi manbalarga asoslab hozir tadqiqotlarni o'tkzsap ilgari masalan ikkilamchi uchlamchi manbalarga nima qila qaysi ma'noda mana masalan qo'lyozmalarni olsak u yo o'z asl arab yo fors tilida yozilgan bo'lsa ham lekin nemis tiligami fransuz tiligami boshqa tillarga tarjima qilingan va o'sha yetmishinchi sokqsoninchi yillargacha davr sharqshunos bo'ladimi boshqa bo'ladimi unchalik birlamchi tilni bilganlar juda kam bo'lgan o'shaning uchun ikkalamchi manbalardan hozirgi kunda mana universitet islom nimasi bo'ldi sharqshunoslik instituti tashkil qilindi hozir endi yosh tadqiqotchilar bevosita birlamchi til xoh arab tili bo'ladi xoh fors tili bo'ladi xoh xitoy to tili bo'ladi xoh boshqa til bo'ladi o'shalardan -bol bemalol foydalanib aniq faktlar asosida tadqiqotlarni -no o'kizishyapti bu ma'qul narsa tushunarli zafar aka suhbatimiz boshlanishidan oldin mtrkda ham bir muddat faoliyat yuritganingiz haqida so'zlab o'tdingiz umuman tajribangizdan kelib chiqib hozirda efirga uzatilayotgan ko'rsatuvlarni qanday baholaysiz ularga munosabatingiz qanaqa saviyalimi yoki qanaqadir ma'noda e'tirozlaringiz bormi endi yana xotirani nima qilganda nima deymiz ge, kirganda <laughs> e, nima qilganda darhaqiqat men uchun juda e, to'satdan bo'ldida kutilmagan hol bo'ldi islom abdug'aniyevich birdaniga men e, madaniyat vazir vazir ishlari vazirining birinchi o'rinbosari va e, vazir vazifasini bajarib bajaruvchi bo'lib ishlagan paytimda to'satdan men kumagan holda televideniyaga birinchi movun qilib nima qilib o'tkizdilar men endi televideniyani tomoshabin asosi bo'lganman lekin lekin bir yilcha ishlab nima qilib yurganimdan keyin nima qilib meni o'sha ham birinchi moun ham rais Vas vazifasini bajaruvchi qilib tayinlashdi gap bu mansabga o'tishimda emas har Xal holda meni o'sha arxeologik tajribam eirovka masalan o'sha nima sharoitni o'rganish bilish bilan bir yilcha o'sha studiyalarni aylanib chiqdim jihozlarni mutaxassislar bilan gaplashdim nima qilib shundan keyin e, prezident nomiga bir endi xat yozdim shu televideniyani texnik jihatdan yangilash u yoqda ko'p masalalar edi ilgari biza bizni hududimizda translyatsiya tojikiston orqali kelardi kabel orqali u masalani texnik masalalar ko'p vujudga keldi o'shanga nima qildim islom abdug'aniyevich bilan uchrashganimda shu xalqimga shuni bir so'z yozilar simons bu o'sha germaniya avstriya e, katta kompaniyasi simens o'shai e, shu bilan ishlagan <iml> taxminan uch yil jarayonda o'sha butun respublika teleradio kompaniyalarni o'sha paytda endi e, amaliyotga kirayotgan raqamli nimalarni olib keldik bu texnik jihatdan har holda ulgurdik ikkinchi mm -hmm. endi uh, mavzuviy repertuar deymiz mundaraja ko'rsatuvlarni ancha qiyin bo'ldi mm -hmm. uh, qaysi ma'nodaki hali o'sha kadrlarni tafakkuri o'sha topshiriqlar va yakka uh, ideologiya hokimligi nimasida ta'siri berdi lekin bitta narsa borki biza yosh kadrlarni oldik o'sha anvar rashidov bobur alixonov mana hozirgi sherzod qudratxo'jayev salomatina o'sha axborot vositalarida va boshqa sohalarda ham yosh mutaxassislarni taklif qilib har holda ma'lum darajada o'sha o'zimizni milliy mentalitetimizga xos ko'rsatuvlarni nima qilishga harakat qildik qancha e, bu uddasidan chiqdi deyishga men e, baholashga e, ojizman chunki tomoshabin qiladi lekin har holda o'sha paytda bizla e, meni nazarimda ma'lum ma'noda ijtimoiy barqarorlikni va o'sha xalqni tafakkuriga ijobiy ta'sir qiluvchi ko'rsatuvlarni menimcha berdik mana masalan o'sha paytdagi ichki ishlar vaziri birinchi mobin qudbiddinov bilan birga biza o'sha paytda notinch nimalar sharoitda oy dog'siz bo'lmas degan ko'rsatuvni qildik yo masalan e, men aytmoqchi bo'lganim shahar bedarvoza maz degan ko'rsatuvlarni Amr temur to'g'risida nimalarni e, film telefilmlarni nima qildik adabiy nimalarda xurshid davron nimasida e, rahbarligida badiiy rahbarligida o'shanga o'xshagan ko'rsatuvlarni nima qildik endi bugungi kunda kelsak meni nazarimda

va bosma axborot ham o'ziga mustaqil bo'lmaydi chunki ma'lum ijtimoiy tabaqaga xizmat qiluvchi va o'shalarni fikrini maqsadlarini yorituvchi bu manbada muassasa to'g'rimi axborot vositasi har qanday mana kanallar ko'p shaxsiy deymizmi endi to'g'risi nodavlat deyish kerako lekin qanchalik mustaqillik bu mabaxli baxsli masala baxtli masalaда chunki meni nazarimda nima men masalan unisi yaxshi bunisi yomon deyaolmayman chunki men o'sha ko'rsatuvlarni har bir kanalni ko'rsatuvini ko'zim tushganda avvalambor o'shani hali aytganimday kanalni maqsadli nimaqil uzan maqsadli nimasidan qarayman kim yoshlarga bu kanal xizmat qiladimi yo bo'lmasam ishbilarmonlargami yo bo'lmasam shunchalikki shou biznes deyishadi marhamat o'sha yo'nalishga agar to'g'ri mos keladigan bo'lsa har kim nima qiladi bu yerda hali aytganimizdek ma'lum ma'noda axborot erkinligi lekin bitta narsa bor bu o'sha barqarorlikka ziyon keltirmasdan yo masalan quruq e, e, tanqid yo masalan qo'pol e, qilib aytganda gapni olib e, qochish faqat shov shuv ko'tarishga e, qaratilgan bo'lmasa bo'lgani chunki uh bizni xalqimiz hozir ongi ancha o'sgan İstimai cihattan, siyasi cihattan, hukuki cihattan halkımız anca hazır tetik dünya karşı. O yüzden ki o Lakin Lekin davlat televizyon, mana Uzbekistan deyimiz mi, yoma san yokşar mi, başka deyimiz mi? Bitti meni sal ıı, e, oylantıradığım yonarış, hal bize çımırdıqdan çıxdık mı, yok mu? <might> qaysi ma'nodaki ko'proq maishiy mavzular o'sha qaynona kelin va masalan er xotin boshqa masala lekin bizada katta hozir ijtimoiy masalalar ko'tarilyapti mana masalan bugungi bir paytlari esingizda bo'lsa bu bugungi kun qahramoni kim Ha? qo'yildi <im> shu masala bugungi kun qahramoni zamonamiz qahramoni yoritish bugun kim mana ayollar masalasi ko'tarilyapti yo masalan ishbilarmon yoshlar mana qanchadan qancha nima qilyapti o'sha mana olimpiadalarda g'olib bo'lib kelayotgan olimlarimiz o'yinchilarimiz sportchilarimiz bosh lekin bugungi qahramonlik yig'ma mujassam bir obrazi hali berolmayapmiz shekilli kim bu to'g'rimi o'shanga meni nazarimda shu masalani albatta men buni masalan shunchalik kim yaxshi yoxil ko'rinish uchun aytayotganim yo'q berilyapti ko'rsatuvlar masalan o'sha ayrim sportchilarimiz olaiz boshqa nima bo'lyapti lekin badiiy jihatdan uni obrazlarini nima qilib qiyofasini yaxshi bir berish chunki ertaga yangi o'zbekistonni kim quradi bitta olim yo bitta ishbilarmon yo bitta o'shanda xon bobo yo nima emas xalq mana manuu yerda amir temurni e, obrazlarini biza tarixan yoimon buxoriyni nimalarni e, ruhiyatlarini shod qilib nima qilib timsollarni obrazlarini har holda beryapmiz meni nazarimda bugungi kunda ijodkorlarimizni zamonaviy insonlarni ham bir obrazini yaratish payti keldi qaysi kanallarni ko'rasiz qaysi ko'rsatuvlar yoqadi sizga endi u kanal yaxshi bu kanal yaxshi deyolmayman qaysi ma'noda chunki avvalan bor men bir tomoshabinman o'sha paytdagi o'sha holatimga yarasha ko'rsatuvlar masalan ayrimlari yaxshi mumkin lekin ko'pincha men o'zbekiston tarixi albatta nimasini ko'raman u yoqda juda qiziqarli va mazmunli ko'rsatuvlar bo'lyapti men hali aytganimdak o'sha o'zbekiston e, tarixida ayrim o'sha ayrim emas aksar ko'rsatuvlari juda qiziqarli va hammasi yangiliklarga yangi manbalar yangi fikrlar yangi taxminlar yangi xulosalar nuqtai nazardan yaxshi e, mutaxassis olimlar ko'plarni men taniyman tarixchilarni sharshunoslarni nima qiib menga ma'qum <laughs> kasbiy jihatdan va ayrim narsalarni men o'shadan o'zimga ilg'ab olaman va asosan bilasizmi mana shu balki bu mentalitetimga bog'liq men ko'proq muntoz merosimizga o'sha maqom o'zimizni darrolarimiz san'at darrolarimiz shukurburxonov bo'ladimi saro ishontorayeva bo'ladimi yo kompozitorlardan muxtor ashrafiy bo'ladimi yo boshqalarni asarlariga bag'ishlangan ko'rsatuvlarni ko'proq ko'raman menga o'shalar ma'qul chunki bu bilasizmi inson o'ziga hamisha ma'naviy ozuqa olishi shart men hali ko'rsatuvlarni e, tanqidmas o'zimiz o'zimni e, tahlilimni aytdim o'sha ma'naviy ozuqa beruvchi e, ko'rsatuvlarni ko'paytirish kerak meni nazarimda endi men shaxsiy bu fikrim uh -huh. hali savolingizga javob qaysi ko'rsatuvlarni ko'proq menga o'shalar ma'qul men masalan bayjonidil o'sha ma'murjon uzoqov ijaraxon sultonov ijrolarini yaxshi ko'raman eshitaman kayfiyat bo'lganda hmm. yo yani masalan o'sha o'zimizni eski ijrochilarimiz maqom asarlarini aytganlarini yani ham eshitib en kayfiyatga bo'ldi tushunarli bu yerda mana siz bosh muharrirligingiz bosh muharrirlik qiladigan jurnal moziydan sado jurnali bor umuman jurnal haqida gaplashaylik moziydan savdo jurnalining tarixi faoliyati uni o'ziga xos jihatlari haqida so'zlab bering yigirma yildan oshiq faoliyat olib boryapsiz bu jurnalda biz uchun qiziq bu endi moziydan sado jurnali xabaringiz bo'lsa kerak bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yili islom abdug'aniyevich karimovni o'sha muzeylar faoliyatini yana rivojlantirish bo'yicha farmonlari chiqqan o'sha farmonni bir bandiga binoan shu jurnal tasdiq etilgan u paytda uchta tassiqchi bo'lgan madaniyat ishlari vazirligi matbuot qo'mitasi va badiiy akademiya o'sha uchta tashkilot massusligida shu jurnal tashkil qilindida va taqdir taqozosi bilan yigirmanhnchi yili boshlarida o'sha tashchilar maslahati bilan tahlifi bilan men o'sha jurnalga muharrir bo'lib keldim bosh muharrir bo'lib mana shu kungacha ishlab o'tiriban endi jurnal uch tilda chiqadi o'zbek rus ingliz tilida va asosan uni vazifasi o'sha muzeylarimizda boy merosimizni ham o'zimizni xalqimizga va xorij mamlakatlarga yoritish yetkazish va shu bilan barobari bar nafaqat muzey umuman madaniy merosimizni o'sha arxeologiya yodgoriklari bo'ladimi e, me'moriy obidalar bo'ladimi yo e, masalan qo'lyozmalar bo'ladimi nimalar e, o'sha boy merosimizni bor bisotini yoritish shu va bizani e, jurnalimiz chorak e, yilda to'rt marta chiqadi o'shaning uchun endi mana shu yillar davomida biza bir yarim mingdan ortiq umuman maqollar chop qildik va qaysi yo'nalishlar asosan albatta bu muzeylar faoliyatini yoritish bunda bizni o'sha muzey rahbarlari muzeyshunoslar olimlar mutaxassislar san'atshunos arxeologlar jalb etgan holda qilganmiz va yana shu bilan barobarda bitta yo'nalishimiz doim muntazam ravishda bor bu yo'nalish bu buyuk ipak yo'li taqdir yo'li degan mavzu o'sha mm -hmm. e, tarix e, buyuk ipak yo'li bilan bog'liq nafaqat o'sha iqtisodiy e, madaniy aloqalar balki insonlarni taqdiri shu mm -hmm. e, biza o'sha olimlar bilan birgalikda bir, bir qator maqollar yozdik gap shundaki e, buyuk ipak yo'lida aslan tarixan sog'diylar katta muhim rol o'ynagan ular o'sha e, butun barcha tarmoqlarda nazorat olib borishganda o'shaning uchun e, xitoy imperatorlari va bu e, yerdagi xoqonlar ularga imtiyoz bergan o'sha soliqlardan boshqalardan nima qilib e, ozod qilingan s o'sha samarqand va buxoro tujorlar savdogarlar va ikkinchi e, tomondan o'sha e, sudi sug'dan su chiqqan samarqand yo buxoro yo boshqa shaharlardan sug'diyodan boshqa shaharlardan chiqqan bir qator oilalar o'sha tujor ishlari bilan yo masalan o'sha islom dinini avval avvaliga buddaviylikni bu, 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 targ'ib qilish uchun xitoyga o'tishgan ut, va ular o'sha yerda istaqomat qilib qolishgan va e, olimlarni taqidlashi bo'yicha guvohligi o'sha xronikalar asosida e, ma'lumotlarga qaraganda xitoylarni si yo bo'lmasam bo harflari e, e, bilan boshlanuvchi ismlar hammasi sudiylar yo buxorolik yo samarqandlik va ularni eng mashhur e, nima deydi e, kemachisi lotovoimi o'sha e, xitoydan afrikaga dengiz orqali yo'l ochgan va ikki yuz qirq oltita kema bilan birinchi savdo yo'lini ochgan sug'diyonlik odam bo'lgan demak o'sha aloqa ipak yo'li bu nafaqat o'sha siyosiy iqtisodiy aloqalar davlatlar davlatlararo lekin insonlarni taqdiri ham va birinchi masjidlarni ham o'sha buxorolik odamlar ochishgan o'sha yerda hali ham bor o'sha eng muqaddas masjidlardan biri xitoyda bu borada biz ancha bizaga katta yordam berib biz bilan hamkorlik qilgan olim hojayev degan u xitoyshunos xitoy manbalarini birlamchi nimalarini bemalol o'qinglar haliham u kishi bilan biza hamkorlik qilib kelyapmiz ikkinchisi yo'nalishimiz hali sizga yuborgan nusxam nuqtai nazaran tarixan bizada hududimizda o'sha o'rta osiyo daryo oralig'i deyiladi sirdaryo va amudaryo amudaryo oqs yunonlarni shevasi oqs deyiladi yo keyin islom davrida jayxun o'rta asrlarda nima sirdaryo yaqsart shu daryo oralig'idagi hududda tarixan deyarli uchta yirik to'rtta yirik voha shakllangan bu janubiy o'zbekiston baxtriya buxoro samarqand qisman qashqadaryo e, bu so sug'diyona xorazm xorazmcha o'sha qoraqalpog'iston b e, va xorazm viloyatlari va chorch kanxa bu toshkent vahasi mm -hmm. to'rtta yirik o'ziga xos madaniy tarixiy voha shakllangan o'ziga xos madaniyati o'ziga ayrim nima deydi yaqinlik bilan bir qatorda o'ziga xos ham shaharsozlikda qadimgi shaharsozlikda ham hunarmandchilikda ham dunyoqarashida nimai o'ziga xos bir nimalari bor o'shaning uchun biza shu qarorga keldikki jurnal nimasida o'sha vohalarni tarixiy madaniy vohalarni yaxxil berishga o'sha baqriya davon davon farg'ona beshinchi esimdan chiqib qoldi ayniqsa o'sha farg'ona vohasi nima qilib buyuk ipak yo'lida va xitoy bilan aloqadorlikda juda muhim rol o'ynagan chunki birinchi o'sha ikkinchi asr meroddan oldingi ikkinchi asrda birinchi xitoy E, sayyohi aynan farg'onaga kelgan va birinchi aloqadorligi shunda e, bog'langan nima qilib e, farg'ona vodiysi bilan e, davan deyishadi avetada o'sha dola kitobida baktriya bu e, yalag'bardor o'lka deb ta'rif berilgan xorazm nima qilib quyosh tug'dirgan voha deb ta'rif berilgan davonni farg'ona vodiysiga tarif berilganki bu uchar ar'monlar otlar небесный аргамаки rus tilida deganda o'sha otlarga birinchi xitoy elchisi kelganda ancha ovora bo'lib o'sha otlarni xitoyga ge, olib ketishga muyassar bo'lishgan va otlarni olib ketgandan keyin ularni boqish uchun beda urug'ini ham majbur bo'lishgan olib ketishga va uzum vinosini maqtagan elchi xon o'sha imperatorga ma'qul bo'lgan uzumchilik o'sha urug'larni navdalarni nima qilib endi uni javoban e, xitoydan o'sha o'zimizni pilla urug'ini ham olib ketish ancha mashaqqatli va e, deduktiv holatlarda e, olib kelingan u yoqdan va e, buxoroni adog'idagi zandanacha degan joyda e, o'sha e, e, nima deydi tuzzor yaratib o'sha urug'larni pillani o'stirib keyin matolarni qilgan va o'sha zandanachi matosi o'sha paytlari to'rtinchi beshinchi asrlarda dunyoga mashhur bo'lgan hattoki belgiyada uni namunalari topilgan yevropadan yeah, yeah. de demak o'sha bu yerda ishlab chiqarilgan matolar yevropaga ham yetib borgan o'shaning uchun mana shu mavzularda biz jurnalimizda nima qilyapmiz shuni barobarida albatta o'zimizni buyuk ajdodlarimiz merosi o'sha ibn sino beruniylar xorazmshohlar xorazmiylar va shu bilan bir qatorda o'zimizning allomalarimiz imom buxoriy Maturidi, mana buxoroni yetti piri o'sha nimadan abduxol g'ijduvondan boshlab to nimagacha bahoadin naxshimangacha o'shalarni ta'limoti bo'yicha biza turkum turkum maqolalar berib turibmizki chunki o'sha umuman palon yilda tug'ildi falon yilda nima qildi yashadi degan ma'noda emas ularni ta'limoti o'sha muxtasar holatda unaqa akademik emas lekin ommaga tushunarli holatda shu nimada aytishim kerakki meni nazarimda bu meni fikrim va meni yondashuvim harakatim to'g'rirog'i mm -hmm. jurnalda ilmiy publitsistika janrini tashkil qilish mm -hmm. chunki endi albatta olimlar akademik yozadi endi u maxsus ilmiy nashrlarimiz ko'p masalan tarix jurnali bor to'g'rimi ijtimoiy fanlar e, nimasi bor jurnali bor va boshqalar bor ularda akademik jihatdan to'laqonli adabiyotlar va o'sha o'ziga xos tartibda va talabda yozilgan maqolalar beriladi biz harakat qilganimiz nafaqat ilmiy jamoatchilik balki o'sha keng qiziquvchi nimalarga ham qiziqar o'shaning uchun bizani o'zimizni ham mualliflik davrasi deymizmi yo kollektiv deymiz jamoasi shakllandi va shu bilan barobarda o'zimizni o'qituvchi o'quvchi nimamiz ham qildi endi oxirgi paytda ozgina tashkiliy masalalar bo'yicha obuna masalasi nima bo'ldi lekin oldingi payt yillarda bizani ilmiy jurnal uchun bu menimcha yaxshi ko'rsatkich ikki yarim ming uch minggacha teraj bo'lardi shu o'rinda bir savol tug'iladiki siz ham bosma ommaviy axborot vositalarida muharrir bo'lib ishlaysiz o'zi umuman ularning ahvoli va kelajagini qayerda ko'rasiz zero hozirgi kunda bosma nashrlardan ko'ra onlayn nashrlar ancha faol albatta shu haqida mulohazalaringizni bilmoqchi edim endi yana bir masalaga qaytamizda biz aslida davlat muassasimiz va davlat muassasasi bo'lgandan keyin o'sha byudjetga qarab turamiz albatta o'zimiz ham masalan bizaga unaqa tazyiq yo'q o'zimiz ham masalan nima deydi buyurtma yo nima qilib qilish mumkin lekin bevosita bizni jurnalga kelganda biza reklamadan sal o'zimizni chetlashib o'tamiz chunki birinchidan ilmiy ma'rifiy jurnal bo'lganligi uchun reklama o'sha keng ma'noda tushunarib reklama berishdan sal o'zimizni chetlab <laughs> turibmiz o'sha mavqeini <mokiyyini>, saqlash uchun <laughs> ikkinchidan hozirgi kunda boshqa o'sha erkin deymiz yo shaxsiy deymiz nodavlat o'sha nashrlar ularni imkoniyati ko'proq qaysi ma'nodagi ular ommabop va kundalik qiziqishlarga moslab maqola reklama berishadi bu o'ziga yarasha yaxshi chunki nima deydi ommani ko'pchilik o'quvchilarni ko'p fikrlashga qiynatib qo'ymaydi o'qiydi ha zo'r ekan deb nima qilib biladi lekin men uchun olim uchun bu nashrlarni aksar nimalari men yoqmaydi e deyolmayman lekin e qiziqmayman qaysi ma'nodaki endi ayrim nimalarda endi hammamiz e, inson insonmiz hammamizni hayotimiz bor shaxsiy hayotimiz bor boshqa bor lekin ko'pincha o'sha e, bosmalarda o'sha yulduzlar deymiz shou yulduzlarni shaxsiy uh -huh. hayotiga bog'liq yo nimalarga bog'liq narsalar bor kimgadir qiziq bo'lishi mumkin shaxsan sizga qiziqmas yo'q men uchun bilasizmi bitta narsa bor bizni xalqimizni udumida shaxsiy hayot bu muqaddas bu hammaga ochiq yoyib an e, nima deydi hammaga kos kos qilishga men bizni ichki oilaviy madaniyat kodeksida bu narsa yo'q har kim o'zini masalan g'ururini o'zini oilaviy u siremas bu o'shani begona ko'zdan asrash va begona ko'z deganim yomon ko'zdan asrash har kim o'zini masalan ichki dunyosi bo'lishi kerak o'zini masalan mana hayoti bo'lishi kerak u mana inglizlarni bir maqoli bor мой дом моя крепость biza ham o'zimizni qo'rg'onimizni masalan hali aytganimday shahar bedarvoza emasda oila ham hayoti o'ziga yarasha qal'asi bo'lishi kerak o'ziga yarasha mahkam darvozasi bo'lishi kerak o'shanda ichki odob ichki qandaydir qoida udum oilaviy nimalar anunalar saqlanishi kerak qadrlanishi kerak Men nazarimda Demek ularni kelajagini siz uzoq muddatli deb bilmaysiz endi bilasizmi bitta narsa biz ko'pincha e, o'ylaymizki taraqqiyotni tezlashtirishda yo masalan o'zgartirishda bizni hissamiz katta deb lekin taraqqiyotni o'zini obyektiv qonunlari bor biz uni ketidan ketamiz baribir moslashamiz chunki bu umuman e, insoniyat taraqqiyotining sivilizatsiya deymizmi yo taraqqiyot deymizmi o'zini qonunlari bor ba'zida bizar go'yoki nogoh duch kelamiz muammolarga chunki bu o'sha bol bo'layotgan yo bo'lajak qonunlarni yo o'zgarishlarni oldindan bashorat qilish yetishmayotganday o'xshaydi jamiyatimizda mana prezidentimizni farmonlarni yana bir jihati e, shundaki oldindan bir narsani maqsadi mo'ljallab aniq o'sha дорожный карта deymizu yo'l xaritasi aniq rejalar bilan mustahkamlanyapti kim bir e, gap bilan yo topshiriq bilan chegaralanmasdan amaliy amaliy nimalarni shunda meni nazarimda hozirgi kunda meni nazarimda bizni o'sha e, na bosma nashriyot deymizmi ommaviy axborot vositalari deymizmi nimalarni kelajakda baribir bir bir o'sha milliy g'oyaga borib hammasi bir ma'lum ma'noda o'z faoliyatini mujassamlashtirib olishadi baribir hozir endi mana e, bizni milliy e, axborot vositalarimiz hali yosh to'g'rimi masalan g'arbda e, necha yildan beri yuz yildan beri shakllangan ularda ham bitta e, narsa avstriyada to'qson 90... Üçüncü yılda mı? Bir kattan oldu, halkarı. Demokrati, uşa aynen halkarı vasıtalarında demokratik e, tam oylarını cazarlaştırış masalası. Uşanda e, nümalar, e, çıxıb, etçimana, da, e Amerika'da e, numaralar çıkıp etki bana Amerika'da demokrati gülüp, yaşanıp, demokrati yaptılar. lekin bundoq olib qaraganda men bir fikrni aytim nima qilib toza demokratiya hech qayerda yo'q demokratik qaysi ma'nodaki uni qattiq tarzi olinmagan holatda faoliyat ko'rsatadi lekin baribir hali aytganimdek e, ma'lum e, nashr vositalari ma'lum ijtimoiy tabaqalarga xizmat qiladi baribir yo iqtisod sohasiga yo masalan qishloq xo'jalik yo masalan ayrim ijtimoiy tabaqalarga ishbilarmon bo'ladimi yo bankir bo'ladimi yo ishlab chiqarish sohasi bo baribir ijtimoiy tabaqaga xizmat qiladi baribir o'shaning uchun rus tili bilan aytganda сteрильной демократии не бывает

hammasi joy joyiga tushadi va shu bilan bir qatorda bir narsani hozir eslamoqchiman gap shundaki biz hozir o'tish davrini masalan sotsialistik tizimdan o'sha yakka hokim e, mafkurani yakka hokimligidan va e, davlat boshqaruvidan yakka hokim boshqaruvidan hozir bozor iqtisodiyotiga o'tish davrini e, masalan e, endi poyoniga e, yetyapmiz o'shaning uchun hali bizada demokratik madaniyat boshqaruv madaniyati va ijtimoiy tabaqalarni o'ziga xos haq huquqlarni joy joyiga qo'yish e, e, jarayoni ham tugagani yo'q o'shaning mm -hmm. uchun mana prezidentimizni oxirgi nimalarida davlat boshqaruvini e, yanada takomillashtirish borasida qonunlarni konstitutsiyani yangi tahririni o'zgarishlar kiritish va shu bilan barobarida ishbilarmonlar tabaqasini qo'llab quvvatlash bozor iqtisodiyotiga o'tish investitsiyalarni olib kirish privatizatsiya o'sha davlat boshqaruvidan chiqarish mm -hmm. sohalarni to'g'rimi o'shalarni mm -hmm. hammasi men aytganda hozirgi zamonaviy bozor iqtisodiyotiga yo erkin iqtisodiyotiga o'tish nimasiga jarayonni o'sha ayni nima deydi jadal bosqichga o'tdik o'shanig uchun bu borada meni nazarimda o'sha ommaviy axborot vositalarini ham faoliyati menimcha o'ziga xos o'zgarishlar sezilyapti o'sha nimalarda

o'sha xorij davlatlarda tajribasini orttirgan va bugungi zamon talablarini yaxshi tushunadigan mutaxassislarni prezidentimiz vatanimizga qaytarishga urindilar va uddasidan chiqdilar va hozirgi o'sha boshqaruv nimalarda yangi avlod kelyapti shu bosma nashrlar haqida gap ketar ekan bir narsa qiziq o'zingiz va oila a'zolaringiz yangiliklardan qanday nashrlardan xabar topishadi yangiliklarni qaysi nashrlar orqali o'qishadi onlaynmi yoki bosma nashrlarmi shaxsan siz bizada bir odat borki bu ota onamizdan qolgan va buvalarimizdan qolgan udum kitobxonlik <laughs> bizada menda shaxsan farzandlarimda va barcha oila a'zolarimda kutubxona yaxshi va o'zimizni masalan mua mutolala qiladigan o'zimizni yaxshi ko'rgan kitoblarimiz bor men masalan mana agar hordiq chiqaradigan yo kayfiyatimni tuzatadigan holat tug'ilib qolsa men masalan domla chuskiy habibi navoiy she'rlarni furqat she'rlarini yaxshi ko'raman o'qishga o'shalarni ko'proq o'qiyman va qolaversa endi o'zim soham bo'yicha arxeologiya me'morchilik tarixi bo'yicha adabiyotlarni ko'p ko'raman hali aytganimdek agar o'sha ko'rsatuvlar nima qiladigan bo'lsa o'zbekiston tarixini nimasini ko'raman va aslida qanday bo'lganmi o'sha ko'rsatuv bor o'sha menga ma'qul va hozir men ko'pincha qiziqtiradigan nima hozir mana prezidentimiz tashabbusi bilan islom sivilizatsiya qildi bu juda buyuk ish qaysi ma'nodaki bundan a, mana ilgari sharshunoslik sohasi san'atshunoslik va islomshunoslik fikh nimalar sohalari ilm sohalari fan sohalari xodimlari ishlab kelardi hozir islom markazida hammasi mujassam bo'ldi ham qo'lyozmalar ham san'at ham fik nimasi ham amal amaliy amali, hunarmandchilik nimalari o'shaning uchun uni ko'raman lekin ko'pincha hali aytaman men va oilam a'zolarii ukam akbar abdullayev hu akademik san'atshunos mm -hmm. u o'zini sohasi bo'yicha qiziqadi ba'zida fikr almashamiz boshqa qilamizот mm -hmm. u uh, no, asosan shu kitob mozidan mm -hmm. sado jurnalidan tashqari yana qaysi gazeta va jurnallarni qiziqib o'qiysiz o'zingiz men masalan qaysi ma'noda raqobatlik nimasida emas mm -hmm. o'rnak olish o'rnak hordiq chiqarish да nima qili sana jurnali keyin guliston jurnali mm -hmm. men ko'pincha qiziqib o'qiydiganim tafakkur jurnali mm -hmm. nima qilib jahon adabiyoti jurnali bor o'shalarni nima qilaman chunki ulardan men mavzu qidiraman hmm. va e, nimadan o'zbekiston e, san'at adabiyoti va san'ati gazetasi chunki hmm. ularda ayrim nimalar bor ulardan men mavzu ilib il, hmm. olaman shu maqsad ilhomlanish uchun da, da mavzu uchun lekin ko'pincha Iı, men men baxtli insonman qaysi ma'nodaki men ko'proq olimlar bilan bevosita muloqot qilaman o'sha mana arxeologiya markazi bor ularda bir qator endi ıı, meni ustoz deb aytishadi bilmadim qanchalik ularga ustozlik qilganman lekin hurmat qilib nima qilishadi ular bilan gaplashaman nima yangiliklar bor boshqa bor sharqshunoslik instituti bilan aloqamiz yaxshi ular bilan bizar birgalikda ikkita son chiqarganmiz maxsus jurnalni o'sha ma'naviy merosimiz yosh olim sharqshunoslar deb rubrikasi ostida o'sha yosh sharqshunoslar maqolalarini Uş, chop qilganmiz o'shani uchun endi behzod instituti bor san'atshunoslik instituti bor o'zimni yigirma yil ishlagan e, maskanim ni aloqalarim yaxshi o'shalardan ko'proq manbogliman tushunarli zafar aka tajribali mutaxassis sifatida mamlakatimizda madaniy merosni asrash yo'lida yana nimalarga e'tibor qaratish muhim yana qaysi yo'nalishda ish olib borish maqsadga muvofiq deb o'ylaysiz deyarli isobatimizga ya, yaqin yashovchi ma'lum ma'noda nima qilib hozirgi mana bir yildan beri men bir yildanmas o'shu yildan boshlab vazirlar mahkamasini qarori bilan respublika ilmiy ekspert kengashiga a'zo qilib tayinlashibdi o'shanda qatnashib ancha ma'lumotlarga ega bo'lyapman vaholanki o'sha mana oltmish to'rtinchi yildan beri shu madaniy meros arxeologiya va umuman san'at sohasida madaniyat sohasida faoliyat ko'rsatib kelyapman jurnal bu borada bir bosqich nima deyishim mumkin albatta mana hali suhbatimizni davomida aytganimdak oxirgi paytda bir qator qonunlar qabul qilingan bo'lsa ham lekin prezidentimizni farmon qarorlari shu merosimizni asrash bo'yicha nima qilyapti va bugungi kunda biz hozir o'sha madaniy meros kodeksi ishlab chiqilyapti aynan o'sha barcha ilgari chiqqan qonunlarni bandlari talablarini va farmon qarorlar prezidentimizni o'sha go'yoki o'shalarni qonun osti ostihuj e, majmuasi bu kodeks me'moriy endi o'shanga o'zimizni shukrlarimizni bildiryapmiz meni nazarimda bu o'sha eng en oxirgi paytda ishlab chiqilgan eng mukammal qonun osti huquqiy me'yoriy hujjat bo'lishi kerak meni nazarimda bo'lishi kerak bu birinchi hozir qilinajak ishlarimizdan bu o'sha tizimni shakllantirish uni huquqiy me'yoriy tizimini shakllantirishda qilinajak juda katta ish endi mana halit tilga olgan prezidentimizni qarori madaniyat milliy madaniyatimizni yana e, rivojlantirish konsepsiyasida e, u yoqda o'sha juda bir e, yaxshi e, amaliyotlar belgilanib berilgan bitta narsa bor jamoatchilikni jalb qilish shu sohaga chunki bu konstitutsiyaviy norma birinchi hozir esimda yo'q qirq moddasi 46 moddasi u unda e, har bir fuqaro madaniy meros madaniyat san'at e, yutuqlari bilan tanishishga haqli degan bandi bor lekin shu bilan barobarida o'sha har bir fuqaro boshqa bir bandida hozir raqami esimda yo'q konstitutsiya normasi o'shanda belgilanganki har bir fuqaro madaniy merosni asrash va muhofaza qilishga majburdir shu nuqtai nazardan meni fikrim shundaki mana qarorda belgilangan har bir ko'zga ko'ringan yirik majmuaga meros bu arxeologiya bol yodgorligi bo'ladimi yo e, me'moriy obda bo'ladimi jamoatchilik inspektori belgilash qo'yish tanlash va tayinlash bu qanchalik bajarilyapti men xabarim yo'q gapni ochig'i lekin bizga o'sha kengashga ekspert ilmiy ekspert kengashga kelayotgan takliflar masalan qayta qurish yo masalan ta'mirlash bo'yicha o'sha tarixiy hududlarga bog'liq bo'lgan bino yo yodgorliklarga ko'pincha nima qilib o'sha joydagi hududdagi tarixiy madaniy holat e'tiborga olinmayapti mm. endi albatta har kim o'ziga xos e, yarasha o'y qurmoqchi boshqa qilmoqchi zamonaviy lekin tarixiy hudud bo'lgandan keyin muhofaza tegaragida o'sha tarixiy madaniy muhitni saqlash shart mana e, xorijiy mamlakatlarda bo'lganda ular bitta usulni ishlatishadi agar o'sha bino tarixiy bo'lsa o'sha ko'cha yo go'zar nimasiga tarixiy madaniy holatiga putur yetkazmasdan fasadini o'sha holatda tarixiy holatda qoldirishadida orqasidan nima qilsang qilaver deydi bizada yopasiga ko'tarib tashashyapti ba'zi holatlar mana namanganda bitta katta tepalikni ham masalan tuman hokimi qarori bo'yicha qurilishga berishgan vaholanki u qadimgi shahar qoldiqlar tepalik bunaqa holatlar ko'p bu holatlarni oldini olish bitta yo'li borki yagona emas u bitta yo'l ilgari agar endi sizlar yoshsizlar xabarlaring bormi yo'qmi o'lkashunoslik tugaraklari bo'lardi краевечский o'sha mana pionerlar saroyida yo maktablarda ularni nimalari bo'lardi nima deydi otryядlari yn deyiladi yuniy краеведы yosh o'lkashunoslar shu harakat hozir yo'qolib ketdi mana xolchayon mashhur haykallar topilishi o'sha joydagi o'lkashunos uh, qiziguvchilar topib xabar bergan termiz muzeyiga termiz muzeyidagi o'sha direktor momin bo'lardi kozlovskiy viktor adamovich degan u qo'ng'iroq qilib mana shunaqa narsa topildi deb bo'lmasa oddiy o'sha narsa topilgan toshdan ishlangan u uh, uh, nima deydi ustun osti baza kalon deydi o'shani nima qilib o'sha bahona galina antonvnaahga borib qazisa o'sha haykallar chiqqan yo aerotom o'sha frizi yo boshqa joy ko'p nimalarda o'sha tarixga qiziquvchilar topgan va men o'zim guvoh bo'lganman har bir maktabda o'zini o'sha joydagi o'sha hududga bog' tarixiga bog'liq bo'lgan e, hunarmandchiligi bo'ladimi tepaligi bo'ladimi topilgan to, topilmalar e, bo'ladimi ko, ko'zami yo temirmi yo nima o'sha har bir muzeyda o'ziga yarasha kichkina muzeychasi bo'lardi maktabda hozir shuni hozir bor lekin undaqa ommavi um, um tarbot yo' o'shaning uchun men nazarim meni nazarimda bu mening fikrim o'sha ulkashunoslik harakatini bir nima qilish kerak jonlashtirish kerak menimcha вот va bitta narsa borki mana xabarlarim bor bu sirmas. E, bizda ko'pincha obdalarni tiklashda e, go'yoki kompleks tiklanadi mana Bibi bibixonim eh, masjidi deyarli uni yangi zamonaviy qurilish vositalari bilan tiklandi hozir hmm. mana UNESCO unga o'ziga xos bir eh, savollar bor hmm. yo masalan mana shahrisabs butun shahar tarixi, lanshafti o'zgartirildi unga ham yuneskoni e'tirozi bo'ldi lekin bizni davlatimiz rahbarlarimiz nima qilib uni regeneratsiya qilamiz deb va'da berishdi nima qilishdi işte, hozircha bu shahri sabzni o'sha yuneskoni ro'yxatidan chiqarish masalasi qoldirildi hozircha o'sha chunki chiqarish ro'yxatdan chiqarish masalasi qo'yilgans o'shaning okay, uchun bu masala muammolar ko'p lekin bizada bu masala bitta bit muammo bilan bog'liq bu, maktab. restavratorlar maktabi ilgari bizada restavratsiya instituti bo'lardi katta ilmiy o'sha ijodiy institut bo'lardi ularda u yoqda yaxshi me'mor va xalq ustalari jamoasi shakllangandi ular o'sha loyihalarni nima qilib ishlab chiqarishardi tiklash ma'nosida hozir bu institut deyarli yo'q bo'ldi endi bu borada menimcha hozir harakatlar bo'lyapti va restavratorlar maktabini tiklash kerak ikki yo'nalishda yo ikki yo'nalishda birinchisi muzey nimalarni restavratsiya qilish chunki ayrim hollarda muzeylardagi o'sha saqlanayotgan asorat bo'ladimi badiiy asarlar bo'ladimi uni holati unchalik yaxshi emas chunki vaqt zamon o'z ta'sirini ko'rsatadi iqlim sharoitlar va hokazoвот ikkinchi yo'nalish bu o'sha arxeologiya va me'moriy obidalarni restavratsiya qilish bo'yicha mutaxassislar hozircha yetarli emas chunki bir yillar davomida men bunga guvohman o'sha madaniyat vazirligi qoshidagi obdaa yodgorliklarni asrash boshqarmasi qoshida bizada arxeologiya yodgorliklari hammasi loy asosida yo u paxsa bo'ladimi yo xomg'isht bo'ladimi boshqa to o'sha pishiq g'ishtv o'sha to'qqizinchi asrgacha barcha yodgorliklar xom ustad ularni asrash masalasi katta muammo o'sha ximik texnologik nimalar bilan polimer moddalarimi yo boshqa nimalar bilan ularni e, saqlash va e, mustahkamlash borasida muammo katta o'shanga ximik restavratorlar kerak va ustalar kerak shu borada menimcha hozir harakatlar boshlanyapti lekin bunga vaqt kerak chunki oxir o'sha saksoninchi taxminan to'qsoninchi yillarda bu sohaga umuman e'tibor berilmadi va ilgarilar mana masalan usta shirinmurodov arslonov va usmonovlar xalq ustalari o'zimizni o'sha men arslonqulovlar bizani o'sha ham xalq amaliy san'at e, namunalarini zamonaviy binolarda mana navoiy teatri muqimiy teatr, teatr va boshqa ijtimoiy binolarda o'zlarini san'atlarini namoyon qilishgan va shu barobarida o'sha tarixiy obidalarni e, restavratsiya ishlarida e, xatnaş, ham qatnas qatnashgana oxirgi paytda xalq ustalari bu restavratsiya ishlaridan sal cheklanib qolganga o'xshaydi demak mana shu xalq ustalari va zamonaviy e, e, restavratorlarni birlashtirib maktab yaratishgeak judayam chiroyli suhbat bo'ldi Harakat takliflaringiz ham jo'yali o'rinli chunki bu sohada tajribangiz bor ko'p yillardan buyon tajribadan kelib chiqqan holda judayam chiroyli aniq ro'nda takliflar bo'ldi zafar aka bugun vaqtingizni ayamasdan studiyamizga tashrif buyurib intervyuga rozilik bildirganingiz uchun kattakon rahmat ishlaringizga omad muvaffaqiyat tilayman rahmat